Keyin oxiri qaror qildim o'zimga. Meni mashinam dan har doim dadam mashinasi zo'r bo'ladi. Ya'ni avval dadamga beraman eng katta zo'rini, oxirgi modelini. Keyin o'zim shundan bitta o'rin pastroqni minib yuramiz. Ya xuddi o'shanaqa bo'lsa ham 1 yil eskiroqni minib yuramiz deb o'zimga niyat qildim. Ya'ni inson ota-onasi tirik ekan, men hozir ayam o'tib ketganiga ko'p hasrat qilaman, chunki qancha yaxshiliklar qilish imkoniyati bor hozir, lekin ayam yo'q. Bor payti 100% haligi potensialdan, salohiyatdan foydalanib xizmatini qildim deb o'zimdan rozi emasman unchalik ham. Ya'ni endi u dunyoda aniq bo'ladi. Ya hamma yaxshi qilgan amalimizga sherikku, onajonimiz Alloh rahmat qilsin. Lekin sizlarda hali ayalaring tirik, ko'pchiliklaring, onalaring, otalaring tirikda. Yaxshilab razm so'nglar. Ularni kiyayotgan kiyimi bilan o'zlariga solishinglar. Ya'ni har qachon o'zingizga yangi kiyim olmoqchi bo'lsangiz, o'sha kiyim uchun pul topmangda, uch barobar ko'proq topib qo'yib, birinchi dadangizga, keyin ayangizga oling, keyin o'zingizga oling. Moshin bo'lsin, telefon bo'lsin, farq yo'q. Hozir kimni telefonidan ko'ra ayasining telefoni yaxshiroq shu yerda. O'ylab ko'ringlar o'zlaring. Qachon ayangizga yaxshi bo'ladi telefon, qachon kiyimlar yaxshi bo'ladi, qachon ular yotadigan joyigacha, to'shagigacha ko'rpalar yo matrasi bo'ladi, zo'r bo'ladi. Keyin sizni bir ezik bo'lib ketaveradi. O'shani hozir aytingiz, suhbatlashib ketaveradi mana qadrdon onlayn do'stlarimiz bilan. O'shani